bu izbay bolalari sizlarga ham o'sha yetmon beradiki inshaalloh. Bu ham sher bachalarini ko'rasizlar inshaalloh deb to'libdi muqobiliga. İstodali qiladi, mardum qam hech nigaron qilmay, nigaron bo'lmanglar inshaalloh. Bu do'stim bu mana bachalari bo'lgan bo'lsa, bu do'stim mana avlodlari bo'lsa inshaalloh taolo bizda yetmon berabizki 24 soatga kekirtajar mantiqani chiqarib inshaalloh soyani past o'z tasarrufimizga keltiramiz. Ularni arqasiga to'xtab, ularni qabulga borib, dushmanni muqobilga to'xtab, vatanimizdan, viloyatimizdan himoya qilish. Bizda hech vaqt ajnabilarga, bu g'oratgarlarga vaqt bermaymizki, bizani viloyatimizda olsa, bizani molimizni cho'rish ahvol qilsa, bizani mardimizga ozor bersa. Bizlarni hammamiz yosh, qari, belizlarni vatandan dafo qilish uchun. Afg'on hukumati Rossiya ularni o'z himoyasiga olgandan keyin uyg'ondi desak mubolag'a bo'lmaydi. Talibonga qarshi harbiy harakatlar shakllanmoqda. Afg'onistonning ko'plab viloyatlari qatorida Juzjonda ham harbiy to'qnashuvlar davom etmoqda. Talibon a'zolari Shibirg'on shahridan 25-30 km uzoqlikda joylashgan. Janglar asosan Juzjon Saripul chegara hududlarida. Afg'on tepa va Kindikjar qishloqlari yuzma-yuz janglarga guvoh bo'lgan. Hukumat kuchlari yonida o'z hududlarini himoya qilish uchun qurol ko'targan odamlar ham kurashmoqda. Bu izbay bolalari sizlarga ham o'sha yetmon beradiki inshaalloh. Bu ham sher bachalarini ko'rasizlar inshaalloh deb to'libdi muqobiliga. Istodali qiladi, mardum qam hech nigaron qilmay, nigaron bo'lmanglar inshaalloh. Bu do'stim bu mana bachalari bo'lgan bo'lsa, bu do'stim mana avlodlari bo'lsa inshaalloh taolo bizda yetmon berabizki 24 soatga kekirtajar mantiqani chiqarib inshaalloh soyani past o'z tasarrufimizga keltiramiz. Afg'oniston xalqi shuni bilsinki, harbiylar o'z yurtini dushmanga topshirib qo'ymaydi, deydi Nizomiy. Jang jabhalari har kuni otishmalarga guvoh, taraflar hududlarni kengaytirish harakatida. Ayni holda aholi vakillari harbiylarni qo'llab-quvvatlashda davom etmoqda. Qonun ustuvorligi va hudud yaxlitligini qo'riqlaymiz va harbiylarimiz yonida turib ularni himoya qilamiz, deydi Milliy jumbish partiyasi a'zosi Abdulhay Hayot. Vatanni himoya qilish yo'lida yosh qari hammamizning belimiz bog'liq. Qo'llaringizdan ularni arqasiga to'xtab, ularni qabulga borib, dushmanni muqobilga to'xtab, vatanimizdan, viloyatimizdan himoya qilish. Bizda hech vaqt ajnabilarga, bu g'oratgarlarga vaqt bermaymizki, bizani viloyatimizda olsa, bizani molimizni cho'rish ahvol qilsa, bizani mardimizga ozor bersa. Bizlarni hammamiz yosh, qari, belizlarni vatandan dafo qilish uchun. Sangardagi og'a inilarimizni qo'llab-quvvatlaymiz. G'oratlarga mol-mulklarimizni talon-toroj qilishlarga ruxsat bermaymiz, deydi Abdul Amatallab Yulmas ismli yigit. Mahalliy hukumat ko'ngilli ravishda urushda qatnashishni xohlaganlarni jabhalarga yuborish mexanizmi ustida ish davom etayotganligini bildirdi. Jumhuriyat tuzumi va Afg'onistonni himoya qilish uchun birlashganlarga rahmat aytamiz, ularni qo'llab-quvvatlaymiz, deydi Juzjon viloyati hokimining o'rinbosari Abdul Qodir Moliya. Shibirg'ondagi to'qnashuvlar va iddo qilinayotgan talofatlar haqida esa Talibon guruhi hanuzgacha hech narsa demayapti.